Bugun yurtimizda ta'limga, ilm-fanga qaratilayotgan e'tibor ortib bormoqda. Tanlangan sohaning yetuk mutaxassisi bo'laman degan har bir yosh uchun imkoniyatlar ko'p desak adashmagan bo'lamiz. Jumladan 2021 yil 1-maydan boshlab prezidentimizning tegishli farmoniga asosan ijarada turadigan davlat oliy ta'lim muassasalar talabalarining oylik ijara to'lovining 50% davlat byudjeti hisobidan qoplanib berilishi belgilandi. Hozirgi reportajimizda mazkur farmon ijrosi hamda ushbu imkoniyatdan foydalanib kelayotgan talabalar haqida so'z boradi. Gulnoza Esonaliyeva O'zbekiston Milliy Universitetining 3-bosqich talabasi. U Toshkent viloyatidan bo'lgani uchun ham oliygohda ta'lim olish davri mobaynida ijara uyda yashab kelmoqda. O'zbekiston Milliy Universiteti Ijtimoiy fanlar fakulteti 3-bosqich talabasiman. Bugungi kunda mana shu turar joyimizning oylik to'lovi 700 ming bo'lsa, mana shuning 340 ming so'mi davlat tomonidan qoplab berilayotgani ham biz talabalar uchun, jumladan men uchun ham juda ham bir katta yordam bo'layotganligini alohida ta'kidlab o'ta olaman. Mana shu imtiyozning joriy qilinishidan birga men jumladan ota-onamga ham bir qaysir ma'noda yordam beryapman deb ayta olaman. Yana bir talaba tengdoshimiz Biloliddin ham ijara uyda istiqomat qiladi. U Surxondaryo viloyatining Uzun tumanidan. Hozirda O'zbekiston Milliy Universitetining ijtimoiy fanlar fakultetining amaliy psixologiya yo'nalishida o'qiman, 3-kurs talabasiman. Biz bu ijara shartnomadan shu Twitterimiz orqali eshitdik. 660 ming o'zimiz to'lagan bo'lsak, hozir 330 ming o'zimizning oldimizga qolyapti-da. Yana bir ma'lumot, ijara to'lovining qoplab beriladigan qismi Toshkent shahrida bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari. Qolgan hududlarda bazaviy hisoblash miqdorining yarim barobaridan oshmaydi. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetining ijtimoiy fanlar fakultetida hozirgi kunda jami bo'lib 2484 nafar talabalar tahsil olardi. Ushbu talabalardan 673 nafari ijara shartnoma asosida ijara xonadonlarda yashaydi. Hozirgi kunda ijara shartnoma asosida ijara xonadonlarda yashayotgan talabalarni shartnomada ko'rsatilgan to'lov miqdorining 50% davlat tomonidan to'lab berilmoqda. Shuningdek, ijara to'lovining qoplab beriladigan qismi birinchi navbatda ehtiyojmand oila farzandlariga, o'rnak ko'rsatgan va faol talabalar uchun qoplab beriladi. Bunda tashqari oliy ta'lim muassasalari tomonidan ularning byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan ijara huquqi asosida yashaydigan boshqa talabalarga ham oylik ijara to'lovining bir qismi qoplab berilishi ko'zda tutilgan. Umid Olimova va Asirbek Olimov, Davron Mirahmedov, Hudud informatsion dasturi uchun.